بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر لي إيمان داش مسلمان مسلمة برادر لر أفسنجل لر أكوكلر كلك روزة لرمز الله سبحانه وتعالى نين درياخ ده قبول بولسن. Barchalarimizni Haq Subhanahu va taolo o'zining abadiy jannatiga eltadigan yo'lda bardavom qilsin. Jannatdagi ulug' maqomlar, jannatdagi ulug' darajotlarga Haq Subhanahu va taolo bizlarni erishtirsin. Bugun Haq Subhanahu va taoloning tavfiqi inoyati bilan navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Suhbat savol-javob rukni asosida bo'ladi. Telegram kanalimizda savollar biroz yig'ilib qolgan. Shulardan imkon qadar biroz tayyorgarlik qilganlarimiz suhbatlarni davom ettiramiz. Yana navbat o'laroq bizni jonli muloqotda kuzatib turgan birodarlarimizni mavzularida, hayotlarida tug'ilgan shariatga muvofiq savollar bo'lsa, ularga ham to'xtalib o'tamiz. Xo'p, Telegram kanalimizda savol berishyapti. Savollardan biri o'qishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Rahmatulloh degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Biz turgan yurtda hozir iftor bilan saharlik orasidagi vaqt qisqaroq. Og'iz ochib shomni o'qib vaqt kirgach, xuftonni o'qib taomlanib niyat qilib uxlasa bo'ladimi? Yoki saharlikka uyqudan turib taomlanish kerakmi? Debdilar bu birinchi savollar ekan. Ya'ni qisqa iftorlik qilgandan keyin to saharlikka qadar muddat, fursat qisqa mamlakatlar bor. O'sha mamlakatlarda yashayotgan musulmonlarimiz roza tutar ekanlar, iftorlikni qilib biroz dam olishlari bilan saharlikka vaqt bo'lib qoladi. Tarovihni o'qilsa, 20 rakat o'qilsa, bu yog'i saharlikka ham vaqt qolmaydi. Ba'zi shunaqa joylar bor. 21 soat, 21 yarim soat roza tutiladi. 3 yarim soat atrofida o'rtada vaqt qoladi. Shunaqa o'rinlarda, shunga o'xshagan joylarda tarovihni 8 rakat o'qib tugatish imkoniyati bor. Tarovihni 8 rakat o'qisa bo'ladi shunaqa joylarda. Chunki ishlagan odam bor, ishlaydigan odam bor, ertalab yana ishga boradigan odam bor. Har xil holatlar bor. Umumiy manfaatni ko'zda tutish kerak. Va shomdan keyin iftorlikni qilib olgandan keyin biroz uxlab, xuftondan keyin misol uchun biroz uxlagandan keyin turib saharlik qilish sunnat hisoblanadi. Mabodo kechroq o'sha 1 soat 2 soat oldinroq yeb ichimligini ichib imkoniyatini qilib o'zining g'izosini jamg'armasini olib jasadiga bir oz ozuqa bergandan keyin niyat qilib bugungi Ramazon ro'zani tutishni niyat qildim deb duo qilsa va duosi bilan niyatini bir-biriga bog'lasa, o'sha roza bo'laveradi. Saharlik qilish, saharlikni oxiriga olib borib qadab qilish sunnat. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning barakot va'dalariga daxil bo'lgan sunnat. Endi zaruratlar bor. Zaruriy mavzularda u saharlikka boraman desa charchab qoladi, uxlab qolaman desa saharlikka uxlab qoladi. O'shunaqa vaziyatlarda o'ziga yetarli ozuqani olib niyatini qilib uxlasa bo'laveradi. Shu bilan turib bomdodni o'qib o'sha kungi niyat bilan ro'zasini tutishligi mumkin bo'ladi. Shu birodarimiz, rahmatulloh birodarimizning ikkinchi savollari bor ekan.
ba'zida bo'ladigan hol, xuftonni saharlik taom tayyorlaguncha o'qib olaman deb uxlab qolsa, uyqudan tursa, bomdodga azon chiqishiga 15-20 minut qolgan bo'lsa, shu vaziyatda qanday yo'l tutiladi? Mana shu kunga o'xshagan vaziyatlar bor. Bunaqa vaziyatlarda 15-20 minut bor, darrov farzini namozingizni o'qiysiz, vitr namozingizni o'qiysiz, sunnatlarni sunnati bilan ketsa 10 minut yoki 5 minut vaqt ketadi. Bunga ham holat bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha farzni o'zini o'qiysiz, vitrni o'zini o'qiysiz va bir yegulik narsangizni yeb, niyatingizni qilib olasiz, u yog'i keyin bomdod namozini o'qishlikka kirishasiz. Ibodatlarda iloji boricha farzlarni vaqtida bajarishga harakat qilish kerak, urinish kerak. Farz ibodatlar baribir musulmon kishining vazifalaridan, voz kechib bo'lmaydigan kunlik virtlardan hisoblanadi. O'sha kunlik virtlarimizni, vazifalarimizni vaqtida bajarsak, qolgan ishlarimizdan barakotlar yuzaga kela boshlaydi. Inson har bir zaruriy ishlarini vaqtida bajarmasa shoshqaloq bo'lib qoladi. Zaruriy ishingizni vaqtida bajarmasangiz, keyingi zaruriy ish sizning ro'baroyingizda ikkita bo'lib chiqib qoladi. Peshinni o'qimadingiz, kechiktirib boryapsiz, asrga 10 minut qolganda peshinni o'qish kerak, peshindan keyin asrni o'qish kerak. Ikkita zarurat yuzaga kelib qoldi. O'shuning uchun vaqtida o'qib olsangiz, vaqtida o'qiganligingiz uchun endi asrgacha bo'lgan ishlaringiz 2 soatlik, 2 yarim soatlik muddat ichida ancha-muncha ishlarni bajarib olishingiz mumkin. Vaqtida qilingan ishlar insonni xotirjamlikka, tamakkunga va ishlariga to'g'ri rejalashtirish rejalariga erishtiradi. Odam doimiy suratda zaruriy ishlarini o'z vaqtida bajarib yurish kerak. Namozlarni ham xuftonni vaqtida o'qishlik, shomni o'z vaqtida o'qishlik, shu bilan birga saharlikka, tahajjudga ham o'z vaqtida ulgurishlikka sabab bo'ladi. Alloh taolo shu uzun kunlar, 20 soat, 21 soat roza tutayotgan birodarlarimiz bor hozirgi kunlarda, ya'ni cho'zilib boryapti. Alloh taolo ularning ro'zalarini qabul qilsin. Ularga beriladigan ajrlardan, mukofotlardan Haq subhana va taolo ziyoda qilib bersin. Jannatlarda tutayotgan ro'zalarining shafoatini ko'rishlikni nasib qilsin. Rayyon jannatining eshigidan ey ro'zadorlar kiringlar deganda xushnud bo'lish baxtini barchalarimizga Alloh taolo nasib qilsin. Muhammad Yusuf degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum domla, savolim bor edi. Ro'zador odam ukol olishi mumkinmi? Oldindan rahmat debdilar. Ro'zador odamning ukol olishligi, ukol o'zi ikki xil jarayonda, yo'nalishda qilinadi. Bittasi muskul ostiga, mushak ostiga qilinadi. Yon boshdan yoki bu mushaklarning ostiga uriladi ukolni. Ikkinchisi aynan tomirni o'ziga uriladi. Bu ikkalasini fiqhini ulamolar ajratishgan. O'zi aslan ukol mavzusi qiyosan ilonning chaqishiga qiyos qilingan aslan boshida. Chunki biz ukol deb ishlatayotgan bu shpiris donalarining kashfiyoti ilon tishining kashfiyotidan olingan. Zaharli ilonlarning tishi orasida teshik naychasi bo'ladi. O'sha naychadan zaharni insonni yoki nimandir chaqqan paytida zaharni uning tomirining ostiga yoki muskulining ostiga haydaydi. Bu zahar bilan o'zini raqibini ya'ni xaloq qilishlikka urinadi. Bu refleksi, ya'ni ilonning refleksi. Fuqaholar qadimdan shu insonni ilon chaqsa roza ochiladimi degan savolga javob berishgan qadim kitoblarimizda. Hali bu ukol shpiritlar kashf qilinmasdan oldin fuqaholarimiz ilon haqidagi savollarga javob berishgan. Javoblarini o'zlarining usullari bilan, mantiqlari bilan, asoslari bilan asoslab berishgan. Ilon chaqsa roza ochilmaydi deyishgan. Ilonning chaqishligi sizni tomiringizga tushadimi, muskulingizni tagiga tushadimi ajratishmagan. Qayeringizga chaqishdan qat'iy nazar, ilonning chaqishligi oqibatida roza ochilmaydi deyishgan. Nimaga desa, chunki ilonning zahari insonga ozuqa bo'lmaydi deyishgan.
illat sifatida insonga ozuqa emas u. Tasodifan chaqib oldi, u chaqqani insonga ro'zasini ochishlikka sabab bo'lmaydi. Unda tomirga tushadimi, muskulga tushadimi ilonning tishi farqi yo'q deyishgan. Shundan qiyos olishib, hozirgi kunda ba'zi ulamolar, xususan Deband ulamolarining aksarlari ukol bilan ro'za ochilmasligi fatvosini aytishadi. Lekin bugun hozirgi kundagi taraqqiyot ukol orqali inson hech qanday oziq-ovqat yemasdan, suv ichmasdan yura oladigan, shunaqangi tomirni o'zidan vitaminlarni yuborib yashab yuruvchi mumkin bo'lgan ixtirolarni qildi. Ro'za tutib tomirdan ukol olsa, ro'za ochilmasa qanaqa bo'ladi? Deyishdi. Bu lajna fuqaholarimizning lajnalari yig'ilishlarida bunga o'xshagan narsalarning fatvosi ko'rib chiqilgan va mutadil gap muskul ostiga qilingan ukoldan ro'za ochilmaydi deyishgan. Lekin tomirga qilingan ukoldan ro'za ochiladi deyishgan. Chunki tomirga qilinayotgan ukol birinchidan g'izo vazifasini o'taydi, ikkinchidan bu oshqozon insonning ichki a'zolariga, yuragiga, boshqa a'zolariga quvvat sifatida borishligini e'tirof qilishadi va tomirdan qilingan ukol ro'zani ochishligini aytishadi. Demak, shu joyda ikkalasini to'g'ri farqlab olishimiz kerak. Avvalo, ukol qilinishlik zarurati tug'ilib qolsa, imkon qadar iftordan keyinga yoki saharlikdan oldinga surish kerak bunga o'xshagan narsalarni. Chunki ro'zamiz shubhali ro'za bo'lmasligi uchun iloji bo'lsa, shu ilojini qilish kerak. Iloji yo'q, shunaqa vaziyat bo'layaptiki, ukol qilmasa bo'lmaydi. Unaqa vaziyatlarda o'sha muskuldan qilingan, yonboshdan qilingan ukollar ro'za ochmasligini fatvosi bor. Bunga amal qilish mumkin, shariat yengilliklarini tavsiya qiladi. Yana bir birodarimiz savol beryaptilar, nomlarini yozmabdilar. Biroz qiziqroq savol ekan, shuning uchun o'qib ketaman. Savolim bor edi, qattiq qorin og'riganda dori ichib olsa ro'zasi ochilib ketmaydimi debdilar. Ro'za ochilib ketadi. O'ta qattiq qorningiz og'riyotgan bo'lsa, zarur shu dori ichmasa bo'lmaydigan holat bo'lsa, dorini ichib ro'zangiz ochiladi, bir kunga bir kun keyin tutib berasiz. G'izoan, davoan, xoh u g'izo bo'lsin, xoh davo bo'lsin, sizga bo'layotgan zarurat, ya'ni shunaqa qattiq zaruratga tushdingizki, halokat yoki o'ta og'riqki chidolmayapsiz, o'shanaqa paytlarda ro'zani ochishlikka ruxsat beradi shariat. Unga bir kunga bir kun tutib berasiz. Yoki quvvatsizlanib qoldim, biroz quvvat olayin deb dori ichsangiz, yoki chidash mumkin bo'lgan vaziyatlarda ham biroz o'zingizni sabrsizlik qilib ichib qo'yadigan dorilarni yoki g'izolarni yeb qo'yadigan bo'lsangiz, unda bir kun qazodan tashqari 60 kun ketma-ket ro'za tutish kerak bo'ladi. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Endi ba'zilar aytadiki, masalan deydi, Ramazon oyida 15 kun ro'za tutmaganman deydi. 15 kunni 60 ga ko'paytiramanmi deydi. Ulamolar yo'q deyishadi. Bitta Ramazonda o'sha bir kunligiga 60 kun kafforat tutadi. Qolganlariga bir kunga bir kun tutadi deydilar. 30 kun ro'zani tutolmagan odamni 60 ga ko'paytirsak, u umri ro'zada o'tib ketib qoladi odamlarni. 60 kun o'zi tutganmisiz? Bir tutganlardan bir eshitib ko'ring-a. Bu islom shariatining nafsning tarbiyasiga yo'naltirgan juda ajoyib tarbiyaviy uslublaridan, metodlardan hisoblanadi. Nafs, insondagi nafs har qanday narsada tarbiyalanmasligi mumkin, lekin ochlikning oldida tarbiya topadi. Ba'zi asarlarda kelgan, rivoyatlarda kelgan, Alloh subhanahu va taolo aqlni yaratib, unga dan so'raydi. Sen kimsan desa, men yaratiqman deydi, yaratilgan. Men kimman desa, sen Robbimsan deydi. Aql Allohni taniydi. Nafsni yaratib Alloh subhanahu va taolo sen kimsan desa, men san deydi. Nafs. Bizdagi nafs bizning ichimizdan turib bizni vasvas qilayotgan, bizni hammadan ko'ra aqlli, hammadan ko'ra odobli, hammadan ko'ra haqiqatparvar qilib ko'rsatishga urinayotgan ichki nafs, bu shaytonni ham ba'zi paytlarda
qo'lini ko'tartirib qo'yadigan yaratiq bu. Alloh taolo uni 1000 yil o'tda yondirdi. Chiqqandan keyin endi kimsan desa, "Man sansan" dedi. Uni 1000 yil zamharirda, sovuqda Alloh subhanahu taolo azobladi. Undan chiqqandan keyin yana "Sen kimsan?" deganda "Sansan, man" dedi. Nafs. Oxiri Alloh subhanahu taolo nafsini ochlikka qo'ydi. Ma'lum bir muddat ochlikdan keyin sillasi qurib, tinkasi qurigandan keyin Alloh subhanahu taolo nafsga "Sen kimsan?" deganda "Men bandaman, yaratilganman, sen Robbimsan" dedi. Bandaning bizning ruhiy yengilligimiz, ya'ni ruhiy yuksalishimizdagi eng samarali tarbiyaviy uslublardan biri bu ochlik. Xususan Ramazon ochligi. Shu Ramazonning bir kunini hurmatini qilmasdan ochib qo'ygan odam agar 60 kun ketma-ket orani bir kun uzmasdan roza tutsa, bu nafs na qadar hizoga kelib qoladi. Ya'ni tartibga kelib qoladi. Ramazon rozasining tutilishdan ko'zlangan maqsadlardan biri ham shu. Biz ichki dushmanimizni qo'l oyog'ini bog'lab qo'yganligimiz uchun shayton kelib bizni vasvas qila olmaydi. Shu ma'noda ham ulamolar Suffidati shayantin hadisini shu ma'noda sharhlaganlar ham bor. Imom Navaviy bu sharhni ham aytganlar. Shaytonlar kishanlanadi. Shaytonlarning qo'llari bog'lanib qoladi degani shayton kelib sizni endi vasvas qiladigan mavzu topa olmaydi. Yemoqdan, ichmoqdan haqiqiy ma'noda roza tutsangiz, g'iybatdan, bo'xtondan, ujubdan, riyodan roza tutasiz. Birovga hasaddan roza tutasiz. Bu rozalarni tutganingizdan keyin, o'zingizni rozador ekanligingizni his qilib turganingizdan keyin shayton kelib vasvas qilsa, u narsalar berk. Yegin desa og'zim bek deysiz, ichkin desa og'zim bek deysiz. Ayollar masalasida og'zim bek deysiz. G'ibat qil desangiz, "Men rozadorman" deysiz. Janjallashsangiz, "Men rozadorman" deysiz. Hasad, buxton, tuhmat, bunaqa narsalarni qilmoqchi bo'lsangiz, "Rozadorman" deysiz. Qani shayton qayerdan kirib keladi? Qanaqa vasvas qiladi? Asl dushman o'zimizda. Asl dushmanning eng kattasi o'zimizda. Uni biz ochlik bilan, roza bilan mahkam qo'l oyog'ini bog'lab, bo'ynini egib, ishqalab ishlatadigan bo'lsak, Allohning taqvosiga, shariatning yo'nalishiga agar yurdiradigan bo'lsak, u shaytonning vasvaslari kuchi yetmaydi aslida. Allohning panohidagi bandalarga shaytonning kuchi yetmaydi. Eng birinchi vazifa nafsni jilovlab olishimiz kerak. Nafsini jilovlab ololmagan odamlarning tutayotgan ro'zalaridan Allohga hech qanday manfaat yo'q. Muhtojmas. Alloh subhanahu va taolo bizlarning tutayotgan ro'zalarimizni buyurishlikdan maqsadi bizga manfaat uchun. Allohga buning foydasi keragi yo'q. Shuning uchun kim qavli zurdan, tuhmatdan, yolg'ondan saqlanmasa, haqoratdan saqlanmasa, uning och qolishligi, kechalari turib bedor qolishligiga Alloh muhtoj emas. Nafsiy tarbiya, nafsoniy tarbiya birlamchi sıralarda keladi. Musulmon inson o'zini o'zi tazkiya qilmasa ekan, musulmon inson kunlik vazifa virtlari bilan o'zini mashg'ul qilmasa ekan, bu insonning boshqa odamlarning ayblariga bulg'anishiga, boshqa odamlarning xatolarini taftish qilib o'zini esdan chiqarishiga sabab bo'ladi. Bu o'ta xatarli yo'nalish. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni dunyoga keltirishlikni Ibrohim alayhi salatu vasallamning duolarida tajallisini ko'rsatgan. وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتنا ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبله لمن الغافلين وإن كان من قبله لمن الغافلين وكما قال الله تعالى دعاء قلب سورة جلر أمتمدن زرياتلرمدن أولادلرمدن رسولا منهم وشلرنين أزدن بولغن بر رسول چقارغن
u rasul yatlu tilovat qilsin oyatlarni, Allohning oyatlarini tilovat qilib bersin odamlarga, va yuzakkihim, va odamlarni nafslarini poklasin, tazkiya, ruhiy yuksaklikka erishtirsin. Shunday payg'ambar kelishligini duo qilib so'rayaptilar. Va yuallimuhumul kitoba val hikma. Kitob va hikmatni ta'lim beradigan zotning avvalo qiladigan vazifasi nima? Tazkiya, nafsni poklash. Agar biz nafsimizni poklamasakamiz, dushman bilan janjallashishlikning hech keragi yo'q. O'zimizni o'zimiz yeb bitirishimizga kifoya shu nafs. E'tibor bermayapsizmi atrofingizda bo'layotgan bu fisq fasodlarining asosiy sabablarining tagida ego yotganligini ko'rmayapsizmi? Men yotganligini ko'rmayapsizmi? Ko'ra olmaslik ostida nima yotganligini ko'rmayapsizmi? Ulamolarning xizmatlaridan ko'z yumib, ularning tuhmat asosida qilingan xatolarini burttirayotgan odamlarning nafsidagi bu havoyu nafsning jirkanch ishlari aynan nafsga aloqador ekanligini ko'rmayapsizmi? Nafs agar taqvo bilan ziynatlanmasakan egasini halok qiladi. Taqvo bilan ziynatlanmagan nafsning oqibati o'ta xunuk natijalarga olib boradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mashhur duolarida Alloh subhanahu va taolodan so'rab duo qilardilar. Bu duo ummati Muhammadga ta'lim, bizga ta'lim. Aytardilarki, Allohumma ati nufusana taqvaha. Ey Parvardigoro, nafslarimizga uning taqvosini ber. Va zakkiha anta khayru man zakkaha. Ey Parvardigoro, bu nafsimizni o'zing poklagin. Sen poklovchi, eng poklovchi zotsan. Eng yaxshi poklovchi zotsan. Anta waliyuha va mawlaha. Bu nafsimizning valisi, ustidagi sayyidi, yaratuvchisi sensan, uning mavlosi ham sensan. Nafs poklangandagina tashqaridagi kuchlarning hujumidan qo'rqmaslik mumkin. Nafs poklangandagina. Agar nafs poklanmasakan, tashqari dushmanni g'alaba qilishligimizning manfaati bo'lmaydi. Chunki o'zimizni o'zimiz yenga olmaganimizdan keyin tashqi kuchning yengishdan hech qanaqa manfaati yo'q. Demak, 60 kun bir kunlik ro'zaga kafforat uchun uringan odamning nafsi juda ajoyib tarbiyalanib qoladi. O'shani biz doimiy shaklda asl hadafimiz, mo'ljalimiz, maqsadimiz o'zimizni nafsimizni to'g'rilashlikka qaratilishiga bu oyatlar, hadislar sabab bo'lishi kerak. Abror degan birodarimiz Farg'onadan ekanlar, 7 yoshli farzandlarining bemorligini aytibdilar. Alloh taolo shifo bersin. Bemorliklari davolash orqali iloj topmayapti ekan. Chilyosin qilsam bo'ladimi? deyaptilar. Albatta, chilyosin bu tajribaviy ishlardan ummat qadimdan bunga o'xshagan narsalarni o'zlarining hayotlarida qilib ko'rsatib kelishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida Qur'oni Karimni dam solishlik oqibatida tuzalgan odamlar rivoyatlari bor, sahih hadislarda bor. Yasin surasida 7 ta mubin bor. Har bir mubin o'ta ulkan haqiqatlarni
bayon qiladi. Ularning ma'nolari albatta insonning hayotidagi ruhiy tushkunliklarga malham bo'lish ehtimoli yuqori. Bugungi kunda Yevropada musiqa bilan odamlarni davolash jamoalari chiqdi. Ilmiy asosda isbotlashga harakat qilishyapti. Nimaymish? Musiqaning to'lqinini insonning asab sistemasiga yo'naltirib, har kuni falon minutdan shu musiqani eshittirish kerak. Musiqalar kimniki? Beethovenniki. Leonardo da Vinciniki. Turli xil musiqa o'zlarining klassikalarini shu davolash sistemasiga ishlaydi deyishyapti. Qur'oni Karimning ohang tuzilishi har qanday musiqaga dam beradigan darajada. Qur'oni Karimni o'qiydigan qorilarimizga uni tushunsangiz ham, tushunmasangiz ham yaxshilab e'tibor qilsangiz insonning xotirjamligini, insondagi ruhiy tetiklikni ta'minlaydi. 1400 yildan beri buni ummat tan olib keladi. Hayotida, tajribasida ishlatib keladi. Yaqinda 100 yil bo'lib bo'lmasdan turib musiqiy ohang bilan biz davolashni topdik deyotgan odamlarga quloq solib o'shalarni o'zlariga madaniyat deyotganlar nimaga tan olishmaydi? Qur'oni Karimning dam solishligini, shifo bo'lishligini nima uchun tan olishmaydi? Shu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Albatta. Albatta dam solishlikda foyda bor. Lekin shu joyda yana e'tibor berish kerak. Faqat dam solishlikni o'zi bilangina kifoyalanish to'g'ri emas. Dam solish bu muolaja uslublarining bir ko'rinishi. Tabibga uchrash kerak, doktorlarga qaratish kerak, diagnozini qo'yish kerak, dorilarini olish kerak va shu bilan shu qatorda dam solishlikni ham kanda qilmaslik kerak bo'ladi. Beyefendi profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Qotib qolyaptimi? Bizda yaxshi lekin. Hammada qotyaptimi? Menimcha sizlarda emasmi qotayotgani? Ha, qotmayotganlar ham bor, bizda yaxshi lekin. Beyefendi profildan birodarimiz: "Assalomu alaykum ustoz, Alloh rozi bo'lsin barchamizdan. Eshak go'shti nima uchun harom qilingan? Ot go'shtiga ham taqiqlovchi fatvo berilganmi? Ot go'shti ham harommi?" deb savol qilyaptilar. Shu eshak ot go'shti to'g'risida bir qancha savollar oldin ham bo'lgan. Bir qancha savollarni berishgan umumiy ma'noda. To'rt mazhab ulamolarimizning umumiy ma'nodagi fatvolari ot go'shtining halol ekanligiga fatvo berilgan. Dalillar, sahih rivoyatlar, sahih hadislar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Jobir ibn Abdullohning radhiyallohu anhu rivoyatlari bor. U kishi aytadilarki: "Naha Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yawm Khaybar an luhumil khamri ahli, humrul ahli va rakhasa fil khayli" deganlar. Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan bu hadisni. Ya'ni aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Haybar kunida, Haybar g'azoti kunida ahli eshakning go'shtini harom qildilar, qaytardilar undan. Va xoyil, ya'ni otga ruxsat berdilar. Buxoriy va Muslim hadis. Asmo binti Abi Bakr radhiyallohu anhuma, Abu Bakr Siddiqning qizlari Asmo onamizdan rivoyat bor. Aytadilarki, "Naharna ala ahdin nabiy sallallohu alayhi va sallam farasan fa akalnahu." Buxoriy Muslim rivoyati bu ham sahih hadis. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, Nabiyulloh sallallohu alayhi va sallamning zamonlarida biz otni so'yardik va uning go'shtidan yerdik, deyaptilar. Bu ham sahih hadis. Jobir radhiyallohu anhudan yana rivoyat bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrlarini rivoyat qilib aytadilarki, "Safarna ma'a Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam va kunna na'kulu lahmal khayli va nashrabu albanaha." Rawahu Daruqutni va Bayhaqi. Imom Daruqutni va Bayhaqiylar rivoyat qilgan hadis. Jobir ibn Abdulloh aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga
safar qildik va o'sha safarda ot go'shtini yerdik va sutlarini ya'ni qimizini sutini ichdik, ichardik. Dedilar mana shu sahih hadislar. Endi nima uchun ot go'shti to'g'risida biroz ikki xillik, ikki xil gap yurib qolgan. Yuqorida eshak go'shtini so'rabdilar, ahli eshakning go'shti haromligi Haybar g'azotida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning fatvolari bilan, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga vahiy qilingan g'oyru matlu vahiy bilan eshak go'shti harom qilingan. Mana shu joyda sunnatni inkor qiladigan toifalarga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham hukm qila olishliklariga dalilni ko'rsatishimiz kerak. Sunnat inkor qiladigan besunnatlar nima deydi? Qur'on Qur'on, payg'ambarning gapi halol harom qila olmaydi deyshadi. Ha Qur'onda eshak go'shti halol degan gap yo'q, harom degan gap ham yo'q. Nima bo'ladi? Eshak go'shtini yeydimi shular kamoldin yo'ldoshlar? Ularga farqi yo'q. Ular it go'shtini ham yeyaveradi, chunki ularda usul yo'q, xiyonatni rangi yo'q, xohlagan rangga kiradigan odamlar. Lekin biz o'zimiz bilib qo'yishimiz kerak. Payg'ambarning vazifasi Qur'onni bizga yetkazish va Qur'ondagi mujmal ma'nolarni bizlarga bayon qilib berish va Qur'ondan tashqari yana alohida kelgan vahiy orqali hukmlarni ijro qilish. Joriy qilish, halol qilish, harom qilish. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo bir qancha o'rinlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning vazifalari shulardan iborat ekanligini bayon qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Fala yo unda emas. Alloh subhanahu va taolo fala bilan boshlayapti. Yo'q, sizlar o'ylaganchalik emas. Va robbika, robbingizga qasamki, Parvardigoringizga, payg'ambarimizning o'zlariga xitob bo'lyapti, muxotob sig'adi. Ey Muhammad, sizni robbingizga qasamki, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Oralaridan o'sib chiqqan muammolarini yechimiga sizni hokim qilmagunlaricha, ey payg'ambar, siz shuni yechib berasiz demagunlaricha. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta. Ularning oralaridagi hukmlarni siz yechib berganingizdan keyin qalblarida shunga rozilik bo'lib va ularning qalblarida zarra miqdorida chiqargan hukmingizga e'tiroz qolmaguncha mu'min bo'lisha olmaydi. Va yusallimu taslima. Tamomila taslim bo'lmagunlaricha mu'min bo'lisha olmaydi. Oyat aytib turibdi, siz hukm qilasiz deyapti payg'ambar alayhissalomga. Odamlar o'rtasida o'sib chiqqan mavzularga siz payg'ambar vazifasi bilan hukm qilasiz. Xo'p. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oramizda yo'qlar. Bu oyat nima bo'ladi? Qani sunnatni inkor qiladiganlar? Javob beringlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qanday qilib biz o'rtada hokim qilamiz? Qanday qilib? Bu oyatni o'qimay tashlavoramizmi yoki tarixiy asar deb o'qiymizmi? Javob berisha olmaydi. Hech qachon bu oyatlarning vazifasi nima degan gapga javob yo'q. Nimaga? Xiyonat uchun arendaga ishlayotgan odamlar ular. Biz askarmiz deyishadi, bir kun kelib qo'lga tushishadi-yu ular. Qo'lga tushib olib kirib ularning jinoyati bo'yniga qo'yilganda biz askar edik deydi, pulga ishlaganmiz deydi. O'sha bilan qutulmoqchi bo'lishadi ular. Lekin biz ummat Muhammad sallallohu alayhi va sallamning vazifalarini yaxshi bilib olishimiz kerak. O'sha vazifalardan biri hukm joriy qiladilar. Qur'onda bo'lmagan ba'zi hukmlarni, Qur'onda zikri kelmagan ba'zi halol harom masalalarini zikr qiladilar. Shulardan bittasi eshak go'shti Haybar g'azotida. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eshak go'shtidan qaytardilar, ahli eshak go'shtidan. Endi zamo o'zimizni uyimizga, uyda xonaga eshak go'shtidan qaytardilar.
ot go'shtida nimaga ixtilof bo'lib qolgan desa, ot go'shti to'g'risidagi dalillarning ba'zisida ijtihod usuliga ko'ra ot go'shtini yeyishlik to'g'risida biroz ixtilofli mavzu bor. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ot go'shtiga ruxsat berdilar degan hadis avval ruxsat bo'lmaganligiga dalolat qiladi. Nimaga ruxsat berdilar deyiladi? Misol uchun sigir go'shtini yeyishga ruxsat berdilar, qo'y go'shtini yeyishga ruxsat berdilar degan gap yo'q. Nimaga? Qo'y, sigir go'shtlari modomiki ular hali taqiq yo'q, ularga ruxsat bor. Ot go'shtiga ruxsat berdilar degan hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Haybargacha ba'zi o'rinlarda ot go'shtidan yemaslik to'g'risidagi dalillar borligiga dalolat qiladi. U dalillardan biri qaysi? Oyat karima bor. Buni Abu Hanifa rahimahulloh o'zlari ijtihodlarda dalil qilganlar va harom ma'nosida emas, makruh ma'nosida ot go'shtiga makruh ekanligini aytganlar. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina." Alloh subhanahu va taolo bizlar uchun, bandalar uchun, insonlar uchun minadigan narsalarni ne'mat qilib yaratganligini zikr qilib, khayli, khayl ot shu. Bighal hachir. Hamir bu eshak. Bularni yaratganligini aytib litarkabuha degan. Ularni minishingiz uchun va zina, va zinat uchun yaratdi degan. Mana shu oyatni dalil qilib Abu Hanifa aytadilarki, bu joyda yeyish uchun degan gap yo'q. Birinchi dalil. Yemoqlikka dalil yo'q. Otning maqsadi yeyish emas. Otning maqsadi minish. Shuning uchun yeyish uni karohatlik degan dalilni keltirishgan, lekin bu Abu Hanifa rahimahullohning ijtihodlari ikkita shogird bu ijtihodga yurmagan, o'zlarining shogirdlari, mazhab ichidagi usuldan, mazhab ichidagi mujtahidlar ot go'shtini halol ekanligida ixtilof qilishmagan. Abu Hanifaning o'zlarida buni makruhligiga dalil shu, mana shu dalilni keltirganlar. Boshqa hadisda ham dalil bor. Abu Dovudda, Nasoiyda, Ibn Mujada hadis bor. Naha Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam an luhumil khayli wal bighari wal hamiri wa kullu zi nabin minas siba'i deganlar. Bu hadis Abu Dovudda, Nasoiyda, Ibn Mujada bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam otning go'shtidan, hachirning go'shtidan, eshakning go'shtidan qaytardilar va har bir yirtqich tishlikning go'shtidan qaytardilar. Yirtqich tishi bor, vahshiy tishi bor yirtqichning go'shtidan qaytardilar degan hadisni dalil keltirishgan. Mana shu hadislar karohatga dalolat qiladi deyishgan. Nimaga desa, hadis zaif. Hadisni ichida zaif roviylar bor. Hadisning zaifligi sahih hadislarga muoriz bo'lib qolgan. Va buni muvofiqlashlik mumkin. Chunki deydi ulamolar, ba'zi o'rinlarda ot, hachir, eshaklar jang asbobi bo'lgan. Ummatning askariy quvvatini asosiy kuch manbalaridan biri ot bo'lgan. Agar ot go'shtini yeyishlikka ruxsat berilsa, ummatning askariy quvvatiga talofat yetadi. O'sha talofatni oldini olib ba'zi o'rinlarda ot go'shtidan qaytarilganligini mujtahidlar aytishgan. Xullas, umumiy xulosa qilib aytadigan bo'lsak, umumiy xulosaga ko'ra ot go'shti halol, bemalol yeyiladigan, uning suti bemalol ichiladigan sharoitda. Barcha mazhab, jumhur ulamolar buni hammalari halol deydi. Hanafiylarda, bizning Hanafi ulamolarimizda Abu Hanifa rahimahullohning o'zlarining ijtihodlari bor. Ikkita shogirdlari bunga qo'shilishmagan. Umumiy fatvo ot go'shtini halol ekanligiga bizda. Endi shu o'rinda urfiy holatlar bor. Misol uchun Turkiyada ot go'shtini yeyishlik o'ta jirkanch ma'no sifatida qaraladi. Eshak go'shtini yeyish bilan bir xil qaraydi ular.
bizde eşek göğüsü satıp dediğin gap tarqalganda qancha odamlar jirkandi. Turklarda ot go'shti sotibdi desa, xuddi shunday jirkanadi. Nimaga desa, shu makruhni bir oz mubolag'a qilib yuborilgan. Mubolag'asi bor. Bizda karohati bor. Lekin mubolag'a qilib yuborilgan, aslida joiz. Eshak go'shti harom, eshak go'shtining haromligi to'g'risida ittifoq bor, jumhur buni barcha ittifoq qilib olgan. Molikiylarda makruh deyilgan. Makruhligi haromdan bir oz yengilroq qaraganlar. Bular nazariy tushunchalar, nazariy qarashlar. Lekin iste'molda, iste'molda biz makruh desak ham o'zimiz yeyveramiz. Shofiylar halol deydi, lekin yemaydi. Ajoyib bir-birimizni mazhab ijtihodlarida boshqa mazhabning fatvosiga bizni mazhab, bizni mazhabning fatvosiga boshqa mazhab ergashib ketgan. Abu Hanifaning makruh degan gaplariga Imom Shofiyining mazhabidagi xalq amal qiladi, yemaydi ular. Va holanki ularda halol. Hech qanday karohatsiz halol jumhurga kiradilar. Xullas, umumiy xulosa shu bir singlimiz nomlarini berkitib savol qildilar. Umumiy ma'noda xulosa shu. Ota-onalari majburlab turmushga berayotgan ekanlar. Bu kishi 3 yildan ko'p vaqt bir yigit bilan gaplashib yurar ekanlar. Yigit armiyada ekan va u yigitni oilasi ham bilar ekan. U kishiga va'da berib qo'ygan ekanlar. Endi ota-onalari boshqa odamga berishlikka majburlayotgan ekanlar. Agar u o'sha armiyaga ketgan bolaga tegsang, oq qilaman deb onalari qattiq gapirayotgan ekanlar. Ikki o't orasida qoldim. Nima maslahat berasiz? Albatta ota-onamning roziligini ham olishim kerak. Baxt shunda debdilar. O'zi asli shu, baxt shunda. Lekin siz yoqtirmagan insoningizga tegishga majbur emassiz. Bu bir. Ikkinchidan siz qilib yurgan ish, hali nikohsiz, hali hech qanday ota-onalarning maslahatisiz 3 yil begona nomahram erkak bilan gaplashib yurishingiz to'g'ri emas edi o'zi. O'sha noto'g'ri ishning samarasini ko'ryapsiz hozir. Ikki o't orasida qolishning sabablaridan biri shu. Shunga o'xshagan ishlar bo'ladi. Nima uchun 3 yil gaplashasiz? Begona erkak. Bilsa, bilmasa bu to'g'ri emas. Begona erkak ayol bunaqangi sevgi izhori bilan yashab yurmaydi. Bir marta ko'rish bor, ikki marta ko'rish bor, uchinchisida nikoh sovchi bo'lish kerak, nikohlash kerak, yashash kerak. Shoshilmaslik kerak. Xususan qizlar shoshilmaslik kerak. Shoshilib qayoqqa borasiz? Nasibangiz keladi. Siz taqvo qilsangiz, Alloh subhanahu va taolodan haqiqiy ma'noda Allohning roziligini istaydigan bo'lsangiz, sizni istaydigan Allohning roziligini topgan odamlar keladi. Yigitlar keladi. Nima uchun 3 yil gaplashib, nima uchun va'dalashasiz, ota-onangiz bexabar, yana qiz bolasiz? Bu joyda sizni men o'ta tushkunlikka tushirmoqchi emasman. Ish noto'g'ri bo'lgan. Endi nima qilasiz? Endi istixora qilasiz. Namozlaringizni o'qib, 5 vaqt namozlaringizni orqasidan duo qilasiz. Tahajjudlarda turib istixora o'qiysiz, ota-onangizga tushuntirasiz va bu o'rinda kattalarning maslahatiga quloq solasiz. Chunki baribir siz bilmaysiz, yoshsiz, tajribaga ega emassiz. Sizga chiroyli gap gapirsa, ikkita qator she'rni tarjima qilib bersa, uchta shirin gap gapirsa, sevaman, o'ldim, kuydim desa, siz aldanasiz. Asl hayot siz ideal ko'rib turgan yigit bilan birga yashagan paytingizda yuzaga chiqadi. Ideal inson yo'q yer yuzida. Xatolar, kamchiliklardan ko'z yumib yashaganingizda hayotingiz baxtli bo'ladi. Har bir xatoni yuzga solish bilan, har bir xatodan jinoyatchi dushman yasash bilan hayot bo'lmaydi. Xato izlasang deydi Imom Sharobiy rahimahulloh aytadilarki,
Xato izlagan odam do'stsiz yashaydi, yolg'iz yashaydi. Xotindan, juftdan xato izlagan odam bo'ydo yashaydi. Er yoqmaydi, xotin yoqmaydi unga. Nima qilish kerak bo'lsa, ba'zi xatolardan ko'z yumib, ba'zi fazilatlarni e'tirof qilib yashash kerak. Siz istihora o'qing. Istihora mashvarat qiling. Yaqinlaringiz, ota-onalaringiz bilan maslahat qiling. Onangizga siringizni ayting. U odam bilan, u armiyada turgan odam bilan telefonlashib turar ekansiz, to'g'ri emas. Qanaqa u begona? Siz hech kim nikohlab olmaganmi? Nikohlab olgan bo'lsa, unda muammo yana kengayadi. Ota-onangizning xabari yo'q. Bu narsalar juda nozik masalalar bo'lib qoldi. Bunga albatta kattalarni o'rtaga qo'yib, masalani hal qilish kerak bo'ladi. Yana bir birodarim savol beribdilar. Assalomu alaykum. Hammamizga, hammangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Xo'p. Men yurak parogi kasalligi bilan tug'ilganman. Roza tutsam bo'ladimi? Doktorlar bu haqda hech narsa deyishmagan debdilar. Doktor, agar o'sha roza tutsangiz sizga zarari yo'q deb aniq ilmiy asosda tasdiq bersa, albatta tutaverasiz. Rozani aslida foydasi bor. Buni tibbiy tomonlarini ham albatta surishtiring va albatta roza tutaverasiz. Yana bir profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Marziya ismini to'liq ma'nosini aytib bera olasizmi? Men eshitishim bo'yicha Marziya ismi arabchadan olingan bo'lib, jannatning hur qizlarining ismi ekan. Shu ismning ma'nosini batafsilroq aytib bersangiz. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Qur'oni Karimda radiyatan mardiya oyati bor. Bu rozi holda va undan rozi bo'lingan holda jannatga kiradiganlarning sifati. Shunday jannatiy odamlar jannatga shunday kiradilarki, o'zlari rozi bo'lib kiradilar. Bu juda katta gap. Jannatning ta'riflaridan biri jannatga kirganingizda rozi bo'lasiz. Jannatdagi ne'matlarga rozi bo'lasiz. Sizga endi bitta savol. Siz dunyoda nimadan rozisiz o'zi? Siz tasavvur qiling, hozir sizga faraz qiling, bir imkoniyat tug'ildi, xohlagan narsangizni oling desa, siz nimadan rozi bo'lasiz? Chegara yo'q. Inson o'ziga nima kerakligini ham bilmaydigan shu darajada ojizmiz biz. Jannatga shunday ne'matlar hozirlanganki, banda jannatga kirgan paytida rozi bo'ladi. Hamma ne'matni ko'rganda rozi bo'ladi va hatto sahih to'plamlarda kelgan jannatga eng oxira kiradigan, maqomi jannatda eng past quyi maqomda bo'ladigan inson ham menga berilgan ne'mat boshqa hech kimga berilmadi deydi. Eng katta ne'mat menda deydi. Jannat shunaqa joy. Bu roziyatan, rozi holda. Mardiya jannatga kirgan zotdan ham rozi bo'linadi. Undan ham rozi bo'lib jannatga kiritiladi. Bu ham katta ne'mat. Alloh subhanahu va taolo rozi holda uni jannatga kiritadi. Degani. Radiyatan mardiya, mardiya o'sha rozi bo'lingan fe'lini ismi maf'uli hisoblanadi. Ma'nosi shundan iborat. Kanallarning reklamalari ham kelgan ekan. Farhod Begiyev degan birodarim savol beryaptilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Zakot masalasida hisoblab chiqishda yordam bering. Menda 36 ming dollar ishlatmay turgan mablag'im bor. 5500 dollar оборотda, ya'ni biznesimda aylanib turibdi. Shu holatda qanday va qancha zakot berishim lozim bo'ladi? Zakotni o'zimni opamga bersam bo'ladimi? Uni bolalari talaba. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. O'sha 36 ming aylanmay turgan pulingizga 5500 ni qo'shasiz. Shunda 41500 bo'ladi. 41500 dan
1000 dollar bir yağı, 40 dollar bir yağı, 500'den 20 dolar olsa 60 dolar. 1060 dolar pul verirsin. Kanastan verirsin yani. Başka yana kimlerdir olar pulingiz bolsa onu yem kısaplayırsınız. Kimgedir karzingiz bolsa onu çıkarıp taşıyırsınız bu sunmadan. Ve uşa pulunu zakat kılıp verirsiniz. Xolangizga albatta bersangiz bo'ladi. Xolangizga, xolamga, opamga debsiz. Opangizga albatta bersangiz bo'ladi. Opa, singil, aka, uka, tog'a, xola, amma, tog'a bularning hammasiga amaki berilaveradi. Faqat masalan singil sizni qaramog'ingizda bo'lsa, opa sizni qaramog'ingizda bo'lsa, siz ularni hojati asliyalarini bajarishga majbur bo'lsangiz, ular sizni qo'lingizga qarab turib yashayotgan bo'lsa, ularga zakot bilan qutulib ketmaysiz. Ularga nafaqani qilasiz, zakotni boshqa haqdorlarga berasiz. Xo'p, endi o'zimizga bu jonli muloqotni kuzatib turgan birodarlarimizdan kelgan savollarga o'tamiz. Bittem ko'payib, bir savol. O'tkir Abrahmatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum, domla. Orqa tarafga deganda yon boshni aytyaptilar shekilli. Davleniya ko'tarilganda ukol qilsa ro'za ochiladimi? Oldindan Alloh rahim qilsin, debdilar. Aytdik buni, yon boshga qisa ochilmaydi. Akram Muxtor degan birodarimiz. Qora aka, savolim taloq haqida. Janjallashgan vaqtda taloqsam deb 4-5 marta aytsa, xotini 3 taloq bo'ladimi yoki 1 taloq tushadimi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Niyatga qaraydi. Agar 3 marta aytsa, 3 marta to'radi, 4 marta aytsa, 4 marta, 5 marta aytsa, 5 marta taloq tushadi. Va bunga o'xshagan narsalarni masalasi fiqh shu. Lekin siz voqealikni so'rayotgan bo'lsangiz, voqealikning javobi bu jonli muloqotlarda berib bo'lmaydi. U nozikroq mavzu. Uni albatta o'sha janjallashgan odamlarning o'zlari jonli majlisda ahli ilmning oldiga borib, hamma mavzuni taloq lafzi qanday chiqqan, nima sababdan, sabablardan tashqari qanday lafza chiqqanligini ikkala tomon eshitgan, eshitmaganlarini hammasini taftish qilish kerak, unga qarab taloq tushganmi yo'qligini aniqlanadi. Hozir bu joyda aytib berish mumkin emas, imkonsiz. Hoji Akbar Yunusov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Zikrda bardavom bo'lish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Zikrda bardavom bo'lish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Deyaptilar. Zikrda bardavom bo'lish uchun zikrga e'tibor berish kerak, taqvoga e'tibor berish kerak, tartibga e'tibor berish kerak, har narsaning haqqini o'zida o'z vaqtida ado qilishga e'tibor berish kerak. Va inson zerikmaydigan virtni vazifa qilib olish kerak. O'zi zerikmaydigan. Kunlik vazifasini, zerikmaydigan vazifani oldiga maqsad qilib qo'yish kerak. O'sha bilan harakat qilish kerak. Zikrlar, virtlar insonning taqvosiga ko'ra ham bardavom bo'ladi. Xato nuqsonlarimiz sababidan tahajjuddan mahrum bo'lamiz biz. Salaflar shunday yig'lashardi. Tahajjuddan mahrum bo'lsa, mening xatoim sababidan shu mahrumlik deyishardi. Demak, taqvoni ko'proq ushlashimiz kerak. Allohumma a'inna ala zikrika va shukrika va husni ibadatik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning duolari. Ta'lim berganlar. Allohumma a'inni menga yordam bergin ala zikrik seni zikr qilishimga. Va shukrika va senga shukr keltirishimga menga yordam bergin. Va husni ibadatik senga go'zal ibodat qilishim uchun sen o'zing yordam bergin. La havla ve la kuvvete illa billahning ma'nosi ham shu.
La havle o'zi havl holatni o'zgartirishga aytiladi lug'atda. Lekin ba'zi fuqaholarimiz, ulamolarimiz bu lug'atning istilohidan aytishadiki, havl bilan quvvatning farqi quvvat ibodat uchun sarflanadigan quvvatga quvvat deyiladi. Gunohdan saqlanish uchun ishlatiladigan quvvatga havl deyiladi. Havl ham gunohdan saqlanish uchun ketadigan quvvat ham va quvvat ham Allohning ibodatiga sarflanadigan quvvat ham faqat Allohdan. Alloh bersa, tavfiq qilsa keyin ibodat qila olamiz. Allohning tavfiqi bo'lmasa qanaqa qilib bu joyda o'tirib suhbat eshita olasiz? Qanaqa qilib bu suhbatlarni gapira olaman men? Allohning tavfiqi bo'lmasa. Hozir shu paytda, shu holatda, shu soatda yelkasiga 8 shisha aroqni ko'tarib olib birovlarga mardikorlik qilib yurgan odam qancha? Zino qilib turgan odam qancha? G'ibat qilib, to'xmat qilib, bo'xtonning ichida o'tirgan odamlar qancha hozir shu soatda? Bu tavfiqga Allohga hamd aytishimiz kerak. Zikrlar bardavom bo'lishligi uchun Allohdan so'rash kerak o'zi. Ey Alloh, a'inni ala zikrika deyishimiz kerak. Ey Parvardigoro, seni zikr qilishligim uchun menga yordam ber deyishimiz kerak. O'zimiz harakat qilishdan tashqari Allohdan madad ham so'rashimiz kerak. Chunki zikrda bo'lish juda katta ne'mat bu. Allohni zikri kim yer yuzida Allohni zikr qilsa, Alloh uning samoda zikr qiladi. Kim odamlar ichida jamoatni ichida Allohni zikr qilsa, Alloh taolo u jamoatdan ko'ra yaxshi jamoat ichida bandani zikr qiladi. Biz Allohni eslasak, Alloh bizni eslaydi. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qiladi. A'ud billahi minashaytonir rojim. Fazkuruni azkurkum. Meni eslanglar, men sizlarni eslayman deydi. Biz Allohni eslashimiz Alloh bizni eslashiga sabab ekan. Allohning eslashi u bizga rahmatini yog'dirishiga sabab bo'ladi. Vaholanki Alloh taoloning esidan hech narsa chiqib qolmaydi. Doim Alloh taoloning nazoratida, muroqabasidamiz biz. Alloh taolo bizni doimiy suratda o'zi yaratib, o'zi nazorat qiladi. Lekin Alloh bizni rahmat bilan eslashi, maqtov bilan, madh bilan eslashi biz Allohni eslashimizga sabab ekan. Biz Allohni eslasak, u bizni eslar ekan. Farishtalarga yod etar ekan, qanday yod etadi? Qur'oni Karimda Alloh taolo buning sabablarini oyati karimada zikr qilgan. Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha va yasfiku ad-dima va nahnu nusabbihu bihamdika va nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mana shu oyati karimaning qissasi juda ko'p marta eslatilgan. Eslang ey Muhammad alayhissalom deydi Alloh subhanahu va taolo, ya'ni bizga eslatish, eslating deyapti Alloh taolo. Men yer yuzida o'zimga xalifa, o'zimga o'rinbosar yaratmoqchiman deganimda farishtalar yer yuzida qon to'kadiganni yaratasanmi? E'tiroz bildirishdi. E'tiroz bu Allohning buyruqlariga qarshi chiqish emas. Bu joyda bir qancha ma'nolar bor. Farishtalar odamning yaratilishligi haqidagi qazo qadar kitobini bilishardi. Lavhul Mahfuzda o'qishgan edi. Degan ta'villar bor, boshqa holatlar bor, yoki odamdan oldin jin toifasi yaratilgan, ular fisqi fasod qilib yo'q qilingan. O'sha jin toifasidan o'rnak olib, mana shunga o'xshaganini yaratasanmi degan gapni gapirishganda Alloh taolo aytdiki: "Qola inni a'lamu ma la ta'lamun." Men bilgan narsani sizlar bilmaysizlar dedi Alloh taolo. O'sha men bilgan narsani sizlar bilmaysizlar degan gapiga farishtalarga ta'na qiladi Alloh taolo. Biz Allohni subhanalloh deb zikr qilsak, Alloh taolo farishtalarga aytadiki: "Sizlar shu bandani yaratayotganimda nima qilasan qon to'kadigan bandani yaratib degan edinglar. Ko'ryapsizlarmi, u meni zikr qilyapti." deb bizni farishtalarga o'rnak misol qilib keltiradi. Qarang, naqadar ulug' sharaf zikrni shu sifatlarini yaxshi eslab bu zikrlardan mahrum bo'lib qolishlikdan ehtiyot bo'lishimiz kerak.
G'affor Yo'ldosh degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim, menga hadiya qilinayotgan hadiya foizga, ya'ni kreditga olinganligini bilib qoldim. Shu hadiyani olsam bo'ladimi debdilar. O'zi aslida hadiyalarda ko'p yengilliklar bor. Hadiyani qabul qilish bo'laveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida bir kishiga sadaqat keldi, sadaqat xurmolari. Sadaqat xurmolarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Imom Hasan va Imom Husayinlar sadaqat xurmosidan yemoqchi bo'lishganlarida qih qih deganlar, tasha tasha deganlar. Bilmaysanlarmi? Biz Oli Muhammad sadaqat yemaymiz deganlar. Va bir kuni bir sahobiyga yoki qaysidir onalarimizdan birlariga kimgadir sahobiya ayollardan birlariga sadaqat xurmosi kelgan bo'ladi. U sadaqat xurmosini Rasulullohga hadiya qiladi. Payg'ambarimiz alayhissalom hadiyani yeydilarda Oysha onamiz bo'lsalar kerak, ey Allohning rasuli, yoki o'sha bergan ayolni o'zi aytadi. Ey Allohning rasuli, bu menga sadaqa edi deydi. Deganda Rasululloh aytadilarki, senga sadaqa edi, menga hadiya bo'ldi deydilar. Hadiyani yeyishlik joiz degan ma'noni aytadilar. Hadiya ma'nosi sizga hadiya bo'laveradi, lekin bu joyda boshqa bir ma'nolar kelib chiqishi mumkin. O'sha riboga, sudxo'rlikka, qimorvozlikka, harom ishlarga aralashib shundan pul topib sizga hadiya qilayotgan bo'lsa, uning bu harakatlari siz uning hadiyasini olishligingiz bilan o'sha harom ishlariga yordam berayotgan bo'lsangiz bo'lmaydi. Joiz emas. Lekin siz uning bu ishlarini shu yaxshi chiroyli muomala ma'nosida, bergan hadiya orqali muhabbatlashadi ma'nosida hadiyasini olib, nasihat qilib, bu ishlardan to'xtagin desangiz, gapingizga kiradigan odam bo'lsa, uni olishingiz va yeyish yemaslik ixtiyoringiz, boshqa bir odamlarga hadiya qilib olishingiz joiz bo'laveradi. Yoki bu o'zi qarz bo'lib turgan bo'lsa, uni qarzini o'zini yopishlikka tushuntirish kerak bo'ladi. Bir birodarimiz nomini o'qimang debdilar. Assalomu alaykum, ismini o'qimay qo'yavering. Roza holatda ayoliga kiyimsiz holatda qarasa, chetdaman, rasmlaringdan yubor desam bo'ladimi? Savolim xato kelsa bo'lsa uzr debdilar. Yo'q, xato emas. O'zining nikohidagi mahramidagi, ya'ni o'zining nikohidagi ayoliga qarash joiz bo'laveradi. Faqat o'sha qarash orqali ro'zador holatida undan o'sha shahvat bilan ixtilom bo'ladigan bo'lsa, o'zi shu rasmlarga qarab, boshqasiga qarab, shu gaplashib, shunga o'xshagan narsalar bilan o'zining mahrami bilan, ya'ni halol ayoli bilan shu holatlarda gaplashadimi, rasmiga qaraydimi, videosini ko'radimi, ixtilom bo'ladigan bo'lsa, ro'zasi ochiladi. Kafforat ehtimoli ham bor, agar u musofir bo'lmasa. Xo'p. Furqat Jo'raqulov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Abror Muxtor Ali aka, savolim, zakotni faqat namoz o'qiydiganga berish kerakmi debdilar. Bunaqangi qayd yo'q, faqat namozxonga ber degan qayd yo'q. Musulmonga berishlik qaydi bor. Musulmon bo'lsa bo'ldi. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin bu oyatni ma'nosida musulmonlar nazarda tutilgan. Orada muallifati qulub bitta bandida qalblarni ulfat qilishlik uchun beriladigan toifa bor. O'sha islomga muhabbatli qilish, ibodatlarga muhabbatli qilish, islomga zarari tegib turgan odamlarni biroz qalbini yumshatish uchun shunaqalarga zakot berishlik joiz bo'laveradi. Namoz o'qimagan odamni jumhur fuqaholarimiz kofir deyishmaydi. Bu degani bemalol namoz o'qib o'qimay yuraver degani emas. Bu gapdan ham ko'p foydalanishga urinadiganlar bor. Namoz o'qish kerak, namoz o'qish ta'lim berishimiz kerak. Asta-asta namozning mazasini, lazzatini tottirishimiz kerak odamlarga.
namozni inkor qilmasa, inshaalloh o'qiyman desa, ular musulmon hisoblanadi. Muhtoj bo'lsa, albatta ularga zakot bersa bo'laveradi. Abdulvahob Valiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Taloq borasida yana savol bor edi. Bittada 3 taloq berish bilan 3 taloq yoki 1 taloq tushishi haqida 2 xil fikr bor. Shuni qay biri kuchli debdilar. 3 taloq lafzi bilan aytsa 3 taloq tushishi kuchli gap. Jumhur shuni aytadi. Jumhur 4 ta mazhabda bunga ixtilof yo'q. Hanafiylar, Malikiylar, Shofiyiylar, Hanbaliylar 4 ta mazhab. Barchalari bir ittifoq Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning ijtihodlarini olishgan, bu ijmoiy ummat sifatida qarashgan bunga. 3 taloqni bir lafz bilan aytsa 3 taloq tushadi deyishgan. Ba'zi keyingi ulamolar 3 taloq masalasida biroz yengillikka ketishgan, hattoki Ibn Taymiyya 3 taloq masalasi bitta lafz bilan aytsa tushmaydi deganlar. Talih taloq yo'q deganlar, shunga o'xshagan gaplar bilan qamalganlar o'zlarining davrlarida. Endi bu umumiy ma'noda aytilayotgan gap, lekin holat insonlarning oilaviy, ijtimoiy kelib chiqish holatlari juda ko'p narsalarni mavzusini kengaytiradi. 3 taloq masalasida hech qachon bu internetdan, jonli muloqotlardan gapirib, uchinchi shaxs roviysi orqali so'rab surishtirib yechib bo'lmaydi. 3 taloq masalasi albatta bir ahli ilmning oldiga borib, er ham xotin ham borib, masalani batafsil tushuntirib, holatni to'g'ri ko'rsatib bergandan keyin yechishga musoada bo'ladi, yechishga keyin imkon bo'ladi. Unga qarab keyin fatvolarda Ishoq ibn Rohavayning fatvosini olish kerakmi? Ibn Taymiyyaning gaplariga suyansa bo'ladimi shu joyda degan masalalarni ahli ilmlarimiz hal qiladi. Nima uchun hal qilishadi? U o'sha oilani yashattirib olish kerakmi o'zi? Mayli endi bitta bo'lsa ham fatvo bor. Yashattirib olsa bo'ladimi? Yoki bular taloqni masalasini juda o'yin qiyordi. Bu mahalla, bu qishloq, bu shahar, bu ishda juda yengil taglik qilyapti. Nima qilaylik? Ajratib yuboraylikmi? Deyishadi. Buni oilani himoyasida, oilani rivoji uchun kelajakda farzandlar mustahkamlab oilaga e'tibor qaratishlik uchun qaysi bir ma'qul bo'lsa, o'shani ulamolar amalga oshirishadi. Mana shuning uchun ham ulamolarga ergashish kerak. Shuning uchun ham ulamolarga ergashish kerak. Xolid Bakiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Qora aka? Biz Koreyadamiz. Cho'chqa boqadigan qorov yasasak bo'ladimi debdilar. Bo'lmaydi musulmonlarga. Unaqangi cho'chqa yasaydi, yashaydigan, cherkov quradigan ishlarda ishlamaslik kerak. Muhammad Ali, Muhammad Ali birodarimiz. Uy yo'q. O'zi qarzdor, o'zi hech kimdan yordam so'ramaydi. So'rashga uyaladi. Shunaqa odam zakotni olib qarzni ussa bo'ladi debdi. Albatta, muhtoj bo'lsa albatta olib qarz ussa bo'laveradi. Nigmatulla Fathullayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum Qora aka. Bir yaqinimiz Valchiya Krasnyanka kasali bilan kasallangan. 260 ming so'm nafaqa oladi. Fidya to'lashga imkoni yo'q. Nima qilish kerak debdilar. Qarz yozib yuradi, imkon bo'lsa to'laydi.
Abdulloh Saidahmedov birodarimiz, ustoz, akam 6 yildan beri Amerikada yashaydilar. U yerda 85 gram tilla 3500 dollar ekan. Shu nisobdan nisob hisoblaydilarmi debdilar. Muftiylarning fatvosiga ergashadilar. 6 yil o'sha yerda yashayotgan bo'lsalar, o'sha yerdagi muftiylarning fatvosi nima bo'lsa, shunga ergashadilar. Nigmatulla Fatxullay birodarimiz, qora aka, dinimizda o'lik chilla tirik chilla deydi. Ayollar, ya'ni chillasi chiqmagan chaqalog'i bor odam janozaga bormaydi. O'lik chilla tirik chilla deb, dinimiz hukmi qanday? Bekor gap, bunaqangi gap yo'q. 40 kun yaxshilikka odatlanish bor. Lekin o'lik chilla tirik chilla degan gap yo'q. Sanjar Hasanov degan birodarimiz, Qur'on yodlashni oson yo'lni o'rgating birodar aka. Juda ham muhabbat kuchli. Qur'onga yodlashga qiynalyapman, iltimos zehn duolardan o'rgating debdilar. Zehnga ilk avvalo taqvo kerak, taqvoni mustahkamlash kerak. Yemoq ichmog'ingizga e'tibor bering. Alloh subhanahu va taolodan so'rang va bardavom bo'ling. Bardavom bo'lish kerak. Kunlik vazifangizda darslaringizni qilishingiz kerak. Keyin suvlik narsalarni kamroq iching. Ko'proq quruqroq narsalaring, quruq. Suv balg'am hosil qiladi, balg'am safro hosil qiladi. Safro insonning miyasida zehnga ta'sir qiladigan. U ko'payib ketsa, zehn pasayib ketadi. Suvlik narsalardan sal kamayib, quruq narsalar, quruq narsalarni ko'proq yeying. Imom Buxoriy rahimahulloh zehnni kuchaytiraman deb umuman suyuqlik ichmasaganlar. Kasal bo'lib qolganlarida tabib kelib ko'rib, bu jasad bu 20 yil 30 yillab hech narsa yemaydigan rohiblarning jasadiga o'xshaydi degan ekan. Imom Buxoriyning jasadlarini ko'rib. O'sha yemoq ichmoqingizga e'tibor bering. Quruq narsalar inshaalloh zehnga foydasi bor. Quruq narsani ham ko'p yemaslik kerak. Taomni ham kamaytirsangiz, kam ovqatda ham insonning miya faoliyati yaxshi ishlaydi. Ovqat ko'p bo'lsa, hazm uchun ko'p faoliyat unga qaratiladi-da, insonning charchog'i, miyasida uyquga moyillik va zehn pasayib ketadi. Duolarni qilish kerak. Allohumma zidna ilma, Allohim ilmimni ziyoda qilgin, zehnimni quvvatli qilgin. Bunga o'xshagan duolarni ham qilib yurish kerak va solih insonlardan duo ham olish kerak. Ahli ilmlarning duolarini, xizmatlarini qilish kerak. Ustozingizga nazariga tushishingiz kerak. Ustoz nazari ham muhim. Ustoz yaxshi tavajjuh qilsa, ustozning muhabbatini topsangiz, zehningiz juda yaxshi yurishib ketadi. Inshaalloh Alloh taolo bu boshlagan ishingizda barakot bersin, muhabbatingizni yanada kuchaytirsin. Susayib qolmang. Mahkam bo'ling. Qori bo'lish, Qur'onni yodlash juda katta sharafli ish. Mingta odamdan sanoqli odamga nasib qiladi. Qur'oni Karim yodlagan, unga amal qilgan, Qur'oni Karimni ko'tarib yurgan homilul Qur'on bilan payg'ambarning o'rtasida farq yo'q, faqat qoriga vahiy kelmagan. Shunaqa bo'ladi, shunaqa ulug' maqom. Jannatdagi eng oliy maqom qoriniki. Shuning uchun astoydil bo'ling. Duodamiz bizni ham bu talabi ilmlik maqomingizda, duolaringizda eslang. Abu Yusuf degan birodarimiz, shaxsni yomon ko'rgani uchun haqni tan olmashni hukmi nima debdilar? Shaxsni yomon ko'rgani uchun degan jumlani ochish kerak. Nima degani u? Haqni tan olmashni debdilar. Haq qaysi haq u? U kim tomonidan ta'kidlanayotgan haq? Uni ham ochiqlash kerak savolda. Agar buni xavorijlarning da'vosidagi haq bo'lsa, u haq emas. Yoki men haqni gapiryapman deb toifa chiqqan hozir beyuzlar ba'da zalika zanim oyatiga hali ham javob kelgani yo'q ulardan. Ular haqni gapiryotganmiz desa, u haq emas. Haq qaysi haq? Qaysi haq?
qaysi usuldagi haq? Hammaning haq mezoni bor o'zida. O'g'ri o'g'riligini o'zini haqman deb o'g'irlik qiladi. Qotil bilan gaplashing, eng ashaddiy qotil bilan. Ha, u o'limga o'zi loyiq edi u deydi. Loyiq odamni u o'ldirish kerak edi uni deydi. Haqman deydi, ya'ni xavorijlar haqman deydi. Hizbut Tahrir haqman deydi. IŞİD haqman deydi. Hatto shu Mirrahmat o'zini haqman deyapti. Uni botilligini 99% odam bilib turibdi. Haqmasdi u. Haqni tan olmaslik to'g'ri emas, kibr bu. Agar haq o'zining mezonlari asosida o'rtaga qo'yilsa, uni tan olmasa, u kibr bo'ladi. Kibrning ta'rifi shu. Al-kibru batarul haq va g'amtun nas. Kibr haqni tan olmaslik. Haqiqiy mezondagi haqni tan olmaganlarni kibrli odam deyiladi. Qalbida zarra miqdorida kibr bor odam jannatga kirmaydi. O'sha mezonda, o'sha tarozuda o'lchangan haq bo'lsa, uni tan olish kerak. Shaxsni yomon ko'rishlik uni to'sqinlik qilmaslik kerak. Lekin o'sha haqning mezoni albatta ahli ilmlar orqali o'lchanadi. Bunga ham e'tibor berish kerak. Laziz Yusuf birodarimiz ishora-i sabbobini so'rabdilar. Bunga maqolalar qildik, javoblar berdik, o'shalarni topib o'qishni tavsiya qilaman. Uzunroq mavzu bo'lganligi uchun sizni savolingizni e'tiborga olamiz, albatta, rahmat savol berganingiz uchun. Lekin ishora-i sabbobi haqida alohida maqola qilganmiz. Suhbatlarda ham juda ko'p so'raldi, bularning javobini berganmiz. Hazratning kitoblarida ham bor, uni ham ochib o'qib, o'shandan manfaatlaning. Akram Muxtorov degan birodarimiz, qori aka, mashina yoki uy olishlik uchun yig'ib turilgan puldan zakot beriladimi debdilar? Albatta beriladi. Qo'lingizda zakot berishlik muddati kelgan bo'lsa, qancha pul bo'lsa unga berasiz. Agar zakot berishlik muddati kelmasdan oldin uy olib qo'yganingizda edi yoki minadigan o'zingizni shaxsiy ehtiyojingiz uchun mashina olib qo'yganingizda edi, undan bermasdingiz. Hozir ehtiyojingiz mashinaga, uyga bo'lsa-da, lekin qo'lingizda summa bor, pul bor. U puldan zakot berasiz, keyin uy olasiz. Bermasangiz unda qazo qilgan bo'lasiz. Abu Yusuf birodarimiz, Abror aka, nega unda ko'pchilik ilmim bor deganlar Rasulullohni hokim qilishmayapti? Nega u zotga qaytarishmasdan bir-biri ko'ziga cho'p tiqishyapti? Debdilar. Siz nega unaqangi bir-birini ko'ziga cho'p tiqadiganlarning ichida yuribsiz? Ilm o'qisangiz bo'lmaydimi? Nima deyotganingizni bilmayapsiz o'zingiz. Nega unda undoq? Nimaga unda pashalar bugun uchib yuribdi? Nimaga unda baqalar qurulayapti deganga o'xshagan savol bu sizning savolingiz. Sizni nega unda bunday degan gapingiz sizning xulosalaringiz. Mavzuni aniq, konkret nimaligini bilib so'rab o'rtaga qo'ying. Vaqt olyapsiz. Musulmonlarning haqqiga tajovuz qilyapsiz. Ilm bo'ladigan mavzuni so'rang. Nega unda unday, nega bunga bunday degan gap bu normal saviyadagi odam gapi emas. Nega unda sizga otingiz Abu Yusuf? Desam bo'ladimi shunaqa deb? Nega yuzingiz yo'q desam bo'ladimi? Ilm talab qilishlikni odoblari bor, chegaralari bor. Siz ilm majlisida o'tiribsiz hozir. Biz o'zimizni ahli ilm deb da'vo qilmaymiz. Berilgan savollarga kitoblardan ko'rib javob beryapmiz. Talaba ilmimiz, talaba ilmlarning majlisida o'tiribsiz. Odobingizni ushlang, axloqingizni to'g'rilang. Nega unda unday, nega unda bunday degan savollar ilm talabining savollari emas bu. Sizning shaxsingiz, axloqingiz go'zaldir. Allohning nazrida taqvoingiz balanddir. Lekin majlis odobiga noloyiq ishlar qilyapsiz. Majlis odobida bunaqa gaplar bo'lmaydi. Nega armiyada namoz o'qitmaydi deydi bir kun bittasi menga. Qattan bilay? Bor armiyadagidan so'ra. Mendan namoz o'qib, armiyada namoz o'qisa bo'ladimi deb so'rasang, men javob beraman, namoz o'qiladi. Armiyada bo'ladimi, qamoqda bo'lasanmi,
oyga chiqasanmi, Marsda uchasanmi, samolyotda bo'lasanmi, namoz o'qiysan. Shariat namoz o'qi deydi. Nega armiyada namoz o'qimaydimish? Men qayerdan bilay namoz o'qitmasam armiya? Men armiyani egasimanmi, xo'jayinimanmi? Generalmanmi men? Abu Yusuf, kitob o'qing. Kitob o'qing. Sizga bu oxirgi ogohlantirishimiz. Akram Muxtor degan birodamiz. Qori aka, namozda imomga ixtido qilganda niyatda adassa, keyin qayta o'qiladimi? Masalan, xufton namozini shomni niyat qilib qo'ysa, niyat qalbida agar o'sha shomni niyat qilib qo'yib ixtido qilgan bo'lsa, qaytadan o'qiydi. Lekin tilida adashib ketdi, asli xuftonga kelgan, xuftonligini biladi, tilida shomga ixtido qildim deb devordi. U tilidagi o'tmaydi. Qalbidagi muhim. Qaysi namozga kelganligini bilgan bo'lsa bo'ldi, o'sha namoz bo'laveradi. Lekin qalbida adashib ketgan bo'lsa, men shomni o'qiyapman deb o'ylab turib, xuftonga ixtido qilgan bo'lsa, unda u xuftonni qaytadan o'qiydi, shomni ham qaytadan o'qiydi. O'zbekim Qo'qand degan profildan birodarimiz, dori kampaniyalari quvvat bo'ladigan choy va qahvalarni sotishadi. Ramazonda ichsa charchoq va chanqoq bo'lmaydi. Shuni ichsa bo'ladimi Ramazonda debdilar. Ramazonda, ya'ni iftordan keyin ichsangiz bo'ladi. Saharlikkacha ichsangiz bo'ladi, albatta halol tarkibi pokiza bo'lsa bo'ldi. Akram Muxtorov birodarimiz savol beryaptilar. Qori aka, 1-2 saviyasida kamchiligi bor ikki kimsalar, kechagi Ibrohimjon domla haqida qilgan mavzuingizni domlani yomonlash haqida bo'ldi deb xulosa qilyapti ekan. Bu ongi pastlarga eshitish, xulosa qilish, tushunish haqida gapirib o'tsangiz debdilar. Endi ongi past bo'lgandan keyin juda qiyin bo'ladi. Ularni tushunishi, eshitishi, bilishi qiyin. Ular mana bitta mavzuni rosa chaynashdi. Ro'mol urfiy kiyim degan gapimni hijob urf ekan, hijob farz emas ekan deb tushunib olib, o'zlari xulosa yasab olishib. Shuni qancha aylantirayotishdi. Voy, unaqa emas deb rosa gapirib, oxiri kechirim ham so'rashgani yo'q. Qilgan ishlarining xatolariga mashtaqa odamlar. Bunga o'xshagan odamlar ham o'zlari xohlagan narsani tushunishni istagan odamlar. Haq qaysi, o'shani eshitaylik degan odamlar emas. Ibrohimjon domlani nima uchun yomonlayman men? Nima uchun? Men nima? Alloh subhanahu va taoloni yer yuzidagi vakiliman, men odamlarni tekshirib yuradigan. Ibrohimjon domlani zohirda bilaman. Ahli ilm zotlardan, Qo'qonda eng peshqadam alloma zotlardan. Juda ko'p ahli ilmlarning ustozi, bizning yaqin bizni ham darsimiz hazratni eng suyukli shogirdlardan biri Muhammad Zafar Qori domla, Ibrohimjon domlada qori bo'lgan, mutolaasi chiqqan. Deb peshqadam ulamolardan aytganman avvalam Toshkentdan qancha peshqadam alloma yigitlar har dushanba Qorakaga borib mantiqdan dars olib kelishardi. Bunga o'xshagan mavzularda saviyasi pastlari gapimiz yo'q. Lekin Ibrohimjon domlaga tuhmat qilib masjidda turib narkomanlarning ko'payishligini xohlaydigan domla deb o'sha oyati karimada zanim odamlarning, ya'ni betayin milsiq odamlarning, zotini tayini bo'lmagan odamlarning amalini qilgan odamlar haligacha kechirim so'rashgani yo'q. Bu gaplariga kechirim so'rashlari kerak, ummatdan uzr so'rashlari kerak. Suhbat shunga qurilgan edi. Ular bunga uzr so'rashlikdan kibr qilishib, osmonga chiqib olishib, menga hasad qilyapti deb yana yangitdan boshqa narsalarni aylantirib yotishdi. Men Said Islomga hasad qilar ekanman. Kim u? Erkakligini ham bilib bo'lmaydigan bir xotinchalish profil. Qanaqa qilib unga hasad qilaman? Qiziq gapiradi ular. Hasad bilan o'lib ketmish. Qanaqa hasad qilaman unga? Nimasiga hasad qilaman? Hasad qilinadigan shaxsning shaxsiyati bo'ladi. Mabodo hasad qilinsa. Shaxsiyat
virtual hayotdagi odamning nimasiga hasad qilaman? Savol, nimasiga hasad qilish mumkin? O'sha saviyasizligiga, ba'da zalika zanimligiga hasad qilamanmi? Betayilligiga, Qo'qon ahlining la'natiga uchrab yurganligiga hasad qilamanmi? Bu bizdan emas bu deganiga hasad qilamanmi? Aytganingizdek, saviyasiz odamlar, ongi past odamlar teng bo'lmaymiz. Ramazonimiz alhamdulillahi robbil alamin juda me'yorda chiroyli o'tyapti. Bular o'sha birinchi va dastlab suhbatni boshlarda aytganimdek, nafsiga qul bo'lgan odamlar, nafsiga yengilgan odamlar. Bular bor ekan dushmanning keragi yo'q. Islom ummatining ichida turib, bular butun musulmon ummatiga zarar yetkazishi uchun kifoya. Xiyonat shu, xoin deb shuni aytiladi. Ummatning ichidan turib xiyonat qilayotgan odamlar. Menga ham shaxsiy yozishmalarini jo'natadi. Ba'zilar tavba qilib, ba'zilari o'zi bilmagan holda shaxsiy yozishmalari bor bularni, o'zaro bir-birlari bilan. Bular bir-birlariga vafodor odamlar emas, bir-birini sotadigan odamlar. Sotqin odamlar. O'shaning uchun ularga ko'p e'tibor bermaylik. Ulamolarimizni himoya qilishimiz kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham. Ulamosini himoya qilgan ummat yetuklikka erishadigan ummat. Ulamolariga jonini fido qilgan ummat shahid bo'ladigan ummat. Ulamolariga molini fido qiladigan ummat sahih, sodiq degan jannatda siddiqlar bilan birga bo'ladigan ummat bo'ladi. Chunki ulamolar dinning merosxo'rlari. Alloh subhanahu va taoloning dinini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan to qiyomatgacha karvon sifatida olib ketadigan zotlar hisoblanadi. Ularni himoya qilib boraverishimiz kerak. Shavkat G'aziyev degan birodarimiz, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, ot go'shti halol bo'lsa, nima uchun qurbonlikka so'yishga bo'lmaydi deganlarga qanday javob beramiz debdilar. Kiyik go'shti ham halol, u ham qurbonlikka so'y bo'lmaydi deb javob beramiz. Qurbonlikka so'yiladigan hayvonlarning nomi sunnatda kelgan. Alloh subhanahu va taolo buni bildirgan. O'sha bildirgan tuya, sigir, ya'ni buqas yoki sigir, qo'y yoki echki so'yilishligi sunnatda bor. Shular qurbonlikka so'yiladi. Go'shti halol bo'lsa qurbonlikka yaraydi degan qoida yo'q. Ot go'shti halol, kiyik go'shti ham halol. Kiyik ham qurbonlikka yaramaydi. Qurbonlikka alohida kelgan o'sha dalillarning o'zi yaraydi. Abdulloh Saidahmedov degan birodarimiz, ustoz, zakovat o'yiniga munosabatingiz qanday debdilar? Zakovat o'yiniga shaxsiy munosabatimmi yoki bu nima? Aniq savolni bilmadim. Zakovat o'yini zakovatli yoshlardan tashkil topgan intellektual o'yin. Endi unda pul tikish masalalari bor. Pul tikish masalalari, masalan, men savol jo'natadigan bo'lsam, mening savolim o'ynaydigan bo'lsa, o'sha savolim o'ynagandan keyin ular yutsa ularga, men yutsam menga pul beradigan uchinchi bir jamoat bo'lsa, uchinchi bir taraf bo'lsa, u joiz bo'ladi. Lekin men savolimga pul tiksam, savolimga javob beradigan tomon ham pul tikadigan bo'lsa, topishsa ularning pulini men, topolmasa ular meni pulimni olib qo'yadigan bo'lsa, bu qimor bo'ladi. Bu joiz emas. Behruz Yusupov degan birodarimiz, assalomu alaykum, qora aka, poyafzal bilan namoz o'qisa bo'ladimi? Javob uchun rahmat debdilar. Poyafzal toza bo'lsa bo'ladi, albatta. Najosatdan xoli bo'lsa bo'ladi. Muhiddin Ergashev degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, men chet eldaman, meni ota-onam, oilamiz O'zbekistonda. Ularga roza fitrni beramanmi va bersam qancha berishim kerak?
shuni tushuntirib bersangiz debdilar. 2 kilo bug'doy berasiz har bir shaxsga, albatta berasiz. Qaramog'ingizdagi har bitta jon uchun berasiz. Hatto homiladagi bola uchun ham berasiz. Homilada bir bola bo'lsa, uni ham hisoblab 2 kilo bug'doyning narxini berasiz. Hozir shunaqa gap ham chiqarishyapti ekan. Bug'doy berish kerak ekan, pul berib bo'lmas ekan degan gaplarni chiqarishyapti ekan. U to'g'risida işte mujtahidlarning ixtiloflari bor, to'g'ri ixtilofi bor, lekin qiymatni berishlik joizligi Hanafilarda mutlaq aytilgan. Qiymat bersa bo'ladi, lekin faqat qiymat berish ma'nosi ham yo'q. Oladigan odamga nima manfaatliroq? Pul bersangiz ma'qulmi? Yoki bug'doy bersangiz ma'qulmi? Yoki bodom bersangizmi? Magiz bersangizmi? Shunga o'xshagan narsalarni ko'rish kerak. Vaziyatga qarab, vaziyat agar nima olsa manfaatli bo'lishligini taqozo qilsa, o'sha beriladi. Lekin qiymat bersa ham bo'laverishligi, taom bersa ham bo'laverishligi mujtahidlarni ijtihodlarida mavjud. Umumiy xulosa qilganda, nima manfaatli bo'lsa, o'shanga aylantirib berishlikni aytadi fuqaholarimiz. Bahodir, Bahodir degan birodarimiz, roza fitrini berish kimlarga vojib, kimlardan soqit debdilar. Roza fitrini berish hammaga vojib, ya'ni qodir odamlarga, hammalarga vojib bo'ladi. Roza fitri arzimagan narsa. O'zingiz uchun mana hozir 3000 berib olishingiz kerak-da. 5000 berib olishingiz, 5000 so'm berib olishingiz kerak. Bitta o'zingizga. Soqitligi musulmon, ya'ni balog'atga yetmaganlar soqit bo'ladi, taklif bo'lmaganlar, aqli hushda bu joyda bo'lmaganlardan soqit bo'ladi, umuman miskin odamlardan soqit bo'ladi. Valijon Mahmudov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Bir kishida pulim bor edi. Bermasam rosa qiynadi. Keyin qiyomatda olamanmi dedim, achchiq qilib berdi. Nimaga xafa bo'lasan? Menga boshqa imkon qoldirmading. Qoldirmading dedi. Men haqmanmi dedilar. Haq egasi so'rashga haqqi bor. Haq egasining so'zi bo'ladi. So'rashga haqqingiz bor, lekin juda qo'pol muomala qilmaslik kerak. Har qalay ovobsiz. Alloh muborak qilsin. Hozir qarzni olib olishlik ham katta jasorat, katta yutuq ya'ni. Qarzni bergan kishi achchiq qilib bo'lsa ham bergan bo'lsinlar, u kishini ham peshonalaridan o'pib qo'ying. Hozir zamonimiz qahramonlaridan biri ekanlar. Qarzni berish juda katta ish bo'lib qoldi. Xo'p, Azizbek Hayitbayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domlam. Men telefonimda Hazrat Rahmatullohning Tafsir Hilol kitobini yo'lda ham o'qigim keladi. Yo'lda tahoratsiz ham bo'lib qolaman. Tahoratsiz bo'lib qolsam ham o'qiyveraman va tafsir bilan debdilar. Bo'laveradi. Tafsir kitoblarini tahoratsiz o'qilaveradi. Faqat Qur'on kitobini ushlab bo'lmaydi tahoratsiz. O'qishlik bo'laveradi. Tahoratsiz o'qisa bo'laveradi. Tahorat 2 xil tahoratsizligi bor. Bittasi yengil tahoratsizlik bor. Namozga olinadigan, bet qo'l chayqaladigan, ikkinchisi katta tahoratsizlik, u g'usl qiladigan, g'usl vojib bo'ladigan betahoratlik. G'usl vojib bo'ladigan betahoratlikda Qur'ondan tashqari kitoblarni o'qisa bo'laveradi. Qur'on oyatlarini o'qib bo'lmaydi. Alisher Karimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Bir kishi namoz o'qib turganda boshqa kishi uning oldiga sutrani qo'ysa, namoz o'qib turganga sutraga o'tadimi yoki u niyat bilan qo'ygan bo'lish kerakmi debdilar. O'tadi. Sutraga niyat shart emas.
Gulnoza Badalova degan singlimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Shahanshoh ismi harom emish. O'g'limizni ismini Shoh Jahon qo'yganmiz. U 9 yoshda. Shoh Jahon ismi harommi? O'zgartirsa bo'ladimi? Maslahat bering. Javob uchun rahmat oldimdan debdilar. Shoh Jahon ismi harommi? U biroz qo'polroq ekan bu savol. Falon ism harom, falon ism halol degan gapdan ko'ra ismlar sunnatga muvofiq bo'lishini qiziqish kerak. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tavsiya qilgan ismlarga ko'proq urinish kerak. Xayrul asma ma ubida va ma humida deganlar. Ismlarning eng afzali, yaxshisi unda bandalikni bildirib turish kerak va hamd ma'nosini bildirib turish kerak. Masalan uchun Abdulloh, Abdurrahman, Abdurrahim Abdu kalimasi bilan orqasidan Alloh subhanahu va taoloning asmo sifatlari bo'lsa, chiroyli go'zal ism bo'ladi. Humida bu hamdni bildirib turadigan Muhammad, Ahmad, Mahmud shunga o'xshagan gaplar, shu ismlarni qo'yish, ularni sifatlari bilan qo'ysa ham bo'ladi. Muhammad Nur, Ahmad Nur, Mahmud Rizo shunga o'xshagan ismlarni qo'yishlik afzal bo'ladi. Shoh Jahon ismini Shahanshoh ismlarini o'zgartirish ixtiyoringiz bor. Albatta o'zgartirsangiz, chiroyli bir ismlarni, payg'ambarlarning ismlarini, sahobalardan ba'zi ismlarni qo'yishlik o'zingizning ixtiyoringizda. Farzand katta bo'lgandan keyin ahli solihlarning orasiga kirganda ismidan xijolat qilmaslik kerak. Katta bo'lganda bu ismni ota-ona qo'yib beradi. Ism qo'yish ota-onaning majburiyati. Chiroyli ism qo'yish kerak shuning uchun. Katta bo'lganda ahli solih odamlarning ichiga kirganda ismidan uyalib oting nima desa aytolmay turishligi bolaga og'ir. Shuning uchun chiroyli go'zal ismlarga bolani qo'yib qo'yish kerak. Shariat bolaning ismini otasining zimmasiga vojib qilib qo'ydi. Nimaga? Qiyomat kunida javob berasan dedi. Chunki bola o'ziga o'zi ism qo'ya olmaydi. Nima ism qo'yilsa o'sha bilan katta bo'ladi bola. Bilmaydiki u 10-12 yoshga borgunga qadar o'zining ismini o'zi qo'ya olmaydi. Shuning uchun chiroyli ism qo'yishlik ota-onaning zimmasida. Qiyomatda ham xijolat bo'lmasin, dunyoda ham ahli solihlar ichiga kirganda oting nima desa, oti osmondan tushgan ot bo'lmasin, ya'ni chiroyli ism bo'lsin. Ismidan bandalik, Allohga qullik ma'nosi ufurib tursin. Hamd ma'nosi ko'rinib tursin. Mashhur ilm ma'nolari bilinib tursin. Shunaqa ismlarga ko'proq e'tibor berish kerak. Xo'p, bizda asr vaqti bo'ldi. Biroz o'tdi ham ozgina vaqtimiz. Alloh subhanahu va taolo suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Oxirgi savolga javob berib qo'yamiz. Abu Yusufda biroz shizofreniya kasalligi bor shekilli. O'zi tom joyida emasligi ma'lum edi. Menimcha bu kishi balnisadan qochganlar. Hozir biroz issiq tufayli miyalari suyulib, o'zlari tushunmagan mavzuni tushunmaydigan qilib gapirgansiz deyaptilar. Alloh taolo shifo bersin Abu Yusuf sizga. Keyin bir chiroyli yuz bersin. Beyuzlikdan qutqarsin. Xavorijiylikdan uzoqlashtirsin. Xavorijiylikni zahari qalbingizga kirganligi uchun bu gaplarni tushunmayapsiz siz. Qo'pol qilib aytganda buzuq odamlar masjidga kirsa domlani salovatini Qur'on deb o'ylaydi. Domla salovat aytyapti, Qur'on o'qiyapti deb o'ylaydi. Sadaqallohul azim deydi kim bu. Misrda oddiy lahjada yurgan odamlar shunaqa ekan. Bizdan O'zbekistondan borgan, madrasa ko'rgan odamlar endi fusqada gapirishga harakat qiladi, fusq o'qigan. Gapirish baribir praktika talab qiladi. Taksini to'xtatishsa, taksi bilan o'tirib
shu fusha bilan gapirib, alhamdulillahi robbil alamin, kayfa halikum, kayfa asbahtum kabi gaplarni gapirsa, taksi qarab turib sadaqallohu azim debdi. Oddiy gapni gapirgan, oddiy gapni fusqada gapirgan, taksi uni Qur'on o'qiyapti deb o'ylagan. Bu Abu Yusuf miyasi suyuq birodarimizni ham kallalari shunaqa suyuq. Bizi gaplarimizni tushuna olmaydilar-da, oxirida sadaqallohu azim deyaptilar. Alloh qabul qilsin. Sizni hech xafaqigim yo'q. Majlisimizga, suhbatimizga biroz kulgi ulashyapsiz. Bu ham kerak. Chunki buncha sog' odamning orasida bittikda jinni bo'lish kerak. Jinnilarni ko'pidan taklif ko'tarilgan bo'ladi. Sizni uzrli qabul qilamiz. Biroz uzringiz bor ekan. Asla uzrli ayollar bo'ladi. Ba'zan shu Abu Yusufga o'xshaganlar ham uzrli bo'ladi. Uzri bor, qabul qilamiz. O'ylamasdan shoshqaloqlik bilan gapirib qo'yishliklari majlisimizni bir chiroyli kayfiyatimizni ko'tardi. Bir musulmonning kayfiyatini ko'targan odamga ham ancha ajr bor. Davom eting, sizni bloklamaymiz. Yana suhbatlarimizda kutib qolamiz. Haq subhanahu va taolo qilgan ibodatlarimizni daryoxida qabul qilsin. Xatolarimizni, nuqsonlarimizni o'zi afu qilsin. Ro'zalarimizga ulkan ajrlar bersin. Bemorlarimiz bor. Butun dunyodagi musulmon bemorlarga Alloh taolo shifo bersin. Anvar qori domlamiz bemorlar, u kishi haqida juda ko'p gaplarni tarqatishyapti. Xushxabar deb yozayotgan odamlar ham bor. O'zini musulmon deyapti shular Ramazonda. Ramazon oyida o'zini musulmonman deb Anvar Qorakani vafot topganligini xushxabar deb tarqatyapti. Bu jaholatmi yo kufrmi? Amal kufr. Qilayotgan odam johil. O'zi kofir emas. Bizda takfir yo'q bunaqa. Musulmon odam, lekin johil bo'lganligi uchun, sassiq johil bo'lganligi uchun kufr amal qilyapti. Musulmonning o'limidan xursand bo'lishlik bu kufr bu. Amal kufr shu amal. Alloh taolo bemorlarimizga shifo bersin. Haq subhanahu va taoloning nazdida qaysi amallarimiz maqbul bo'lsa, o'sha amallarga bizlarni muvaffaq qilsin. Jannatlarda ulkan maqomlarga hammalarimizni erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.